Assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar. Efirda muloqot teledasturi. Dasturimiz to'g'ridan to'g'ri efirga uzatilmoqda. Ko'rib turganingizdek, dasturimiz avvalda biz dezinfeksiya ishlarini amalga oshirdik. Shuningdek, suhbatdoshimiz bilan birgalikda tibbiyot niqoblaridan foydalanyapmiz. Bu esa o'z navbatda koronavirus infeksiyasi tarqalishini oldini olishda muhim asos bo'lib xizmat qiladi. Demak, bugun suhbatimiz davomida biz bevosita koronavirus infeksiyasi tarqalishini oldini olish maqsadida amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar va bu borada olib borilishi lozim bo'lgan ishlar xususida atroflicha fikr-mulohaza yuritamiz. Shu maqsadda studiyamizga Qashqadaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati rahbari Iroda Rasulovani taklif etganmiz. Avvalambor dasturimizga xush kelibsiz. Bilamizki, bugungi kunda mamlakatimizda barcha kuch va vositalar jalb etilgan holatda koronavirus yuqumli va shu bilan bir qatorda o'ta xavfli infeksiyani demak oldini olish, tarqalib ketishiga qarshi kurashish borasida keng ko'lamli chora-tadbirlar amalga oshirilyapti. Bu borada barcha vazirlik, tashkilotlarni kuchlari safarbar etilgan. Ayni jarayonlarda viloyatimizda viloyat ichki ishlar boshqarmasi tizimida qanday bir ishlar amalga oshirilyapti? Shu xususida dastlab to'xtalib o'tsak. Avvalambor assalomu alaykum. Hurmatli hamyurtlar, Qashqadaryo viloyati hududida koronavirus kirib kelishi va tarqalib ketishini oldin olish borasida O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2020 yil 23 martdagi 176 sonli qarori hamda Ichki ishlar vazirligining 2020 yil 12 martdagi 64 farmoyishiga asosan sanitar karantin rejimi ta'minlashga qaratilgan bir qator tashkiliy amaliy chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Shu jumladan koronavirus infeksiyasini kirib kelishi, tarqalib ketilishini oldin olish borasida amalga oshirilgan ishlarni tahlil qilish, umumlashtirish, amalga oshirilishi lozim bo'lgan chora-tadbirlarni belgilash maqsadida boshqarma va tumanlarda mas'ul idoralar hamda mutasaddi tashkilotlar vakillaridan iborat tezkor shtablar faoliyati yo'lga qo'yilgan. Mazkur shtab tunu kun xizmat faoliyatini olib bormoqda. Bemalol ayta olaman, mazkur shtabimizda telefon raqamlarini yozib olishlari ham mumkin. Mazkur shtab tezkor shtablarining telefon raqamlari 75 220 02 71 75 220 02 72 raqamlariga agar biror bir savol tug'ilsa, bemalol telefon qilib murojaat qilishlari mumkin. Shu jumladan aytishim mumkinki, Qashqadaryo viloyati ichki ishlar xodimlari tomonidan mana ko'rib turibsiz, juda ham keng ko'lamli ishlar olib borilmoqda va har bir ichki ishlar xodimi el osoyishtaligini ta'minlash maqsadida barcha ichki ishlar xodimlari xizmatda hozirgi kunda. Joriy yilning 19-21 mart kunlari Rossiya Federatsiyasi va qo'shni davlatlardan kirib kelgan jami turizm 38 nafar fuqaroga hozirgi kunda Qarshi shahri hududida 5 tibbiyot muassasiga joylashtirilgan ushbu fuqarolarimiz vaqtincha o'sha karantinda saqlanmoqda. Qashqadaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi tomonidan Qarshi shahrida 11 post tashkil etilgan. 11 postda dezinfeksiya ishlari to'liq amalga oshirilmoqda. Hamda tumanlar aro va viloyatdan viloyatga o'tuvchi postlarimizda ham xuddi shunday ishlar tashkil etilgan va u yerda ham to'liq o'sha dezinfeksiya ishlari amalga oshirilmoqda. Rahmat, yuqorida aytib o'tdingiz, bevosita o'sha viloyatimiz hududida istiqomat qilayotgan yurtdoshlarimizni shu chet davlatlarda uzoq muddat davomida bo'lganlari maxsus reyslar orqali bugun vatanga qaytarildi. Ayni ular bilan ishlash jarayonlari qay tartibda amalga oshirilyapti? Mazkur turizm 38 nafar fuqaro hozirgi kunda Rossiya Federatsiyasi hamda qo'shni davlatlardan Qarshi shahriga kirib kelgan. Mana shu fuqarolarimiz hozir 5 tibbiyot muassasasida karantinda saqlanmoqda. Bundan tashqari mana shu ularni sog'ligini hamda qo'riqlovini amalga oshirish uchun 1442 nafar ichki ishlar xodimi, 261 nafar milliy gvardiya xodimi, 220 nafar maxsus okrug harbiy xizmatchilari va 68 nafar sanitariya epidemiologiya boshqarmasi xodimlari jalb etilgan. Shuningdek, mazkur fuqarolarimizdan tashqari yana uy karantinda saqlanayotgan fuqarolarimiz ham bor. Ya'ni tezkor o'sha tadbirlar reja ishlab chiqarib, Qashqadaryo hududiga uzoq muddatdan yashash manziliga qaytib kelgan 912 nafar fuqaro aniqlangan hamda ularni 870 xonadonga istiqomat qilishi aniqlanib, hozirgi kunda 3973 nafar fuqaro o'z xonadonida uy sharoitida karantin kuzatuviga olingan.
Mana shu holatlarda ham ichki ishlar xodimlari, huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari xizmat olib borishmoqda. Rahmat. Yana bir savol bilan murojaat qilmoqchi edim. Bugungi kunda o'sha karantin davrida agar biror bir huquqbuzarlik yoki jinoyatlar sodir etilganda, o'sha fuqaro xonadonda yoki bir ko'cha kuyda qanaqadir bir huquqbuzarlik sodir etilganda, fuqarolar ichki ishlar bo'limlariga murojaat qilishlari, demak, talab etiladi, to'g'rimi? Ayni jarayonlarda fuqarolar qanday harakatlanishlari kerak? Sababki, ko'chada o'sha karantin qoidalarini buzmasliklari ham kerak ular. Kimga murojaat qilishlar kerak bo'ladi? Hozirgi kunda Qashqadaryo hududida jami 770 nafar shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 53-chi, 54-chi hamda 205-chi moddasiga asosan javobgarlik masalasi qo'llanildi. 776 nafar fuqaroyimiz O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 53-chi, 54-chi moddasida asosda javobgarlikka tortildi. Bir nafar fuqaro 205-chi moddasi asosida javobgarlikka tortildi. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 54-chi modda talabini buzgan, ya'ni karantinli va inson uchun xavfli bo'lgan boshqa yuqumli kasalliklar paydo bo'lishi hamda tarqalishi sharoitida vakolatli organning maxsus talablariga zid ravishda jamoat joylariga niqobsiz bo'lishlari bazaviy hisoblash miqdorining 5 baravarigacha miqdorda jarima solishga sabab bo'ladi. Karantinli va inson uchun xavfli bo'lgan boshqa yuqumli kasalliklar paydo bo'lishining yoki tarqalishining oldini olish maqsadida belgilangan majburiy qoidalarni buzish, shu jumladan karantinli inson uchun xavfli bo'lgan boshqa yuqumli kasalliklar paydo bo'lishi hamda tarqalishiga sharoit yaratish, bu fuqarolarning bazaviy hisoblash miqdorini 20 baravaridan 30 baravarigacha, mansabdor shaxslarga esa 30 baravaridan 50 baravarigacha miqdorda jarima jazosi tayinlashga sababchi bo'ladi. Men hurmatli fuqarolarimizdan iltimos qilardim, sizdan iltimos, belgilangan tartib va qoidalarga to'liq amal qiling. Faqat shundagina biz bu sinovdan tez va oson yengib o'ta olamiz. 205-chi moddani ham to'liq tushuntirib bermoqchiman. Bu holat faqat Qashqadaryo hududida birgina holat aniqlandi. U ham Shahrisabz shahri Uymovit Mifiye Uymovit ko'chasi 330-chi uyda yashovchi Oymatov Otabek Rajab o'g'li ga nisbatan qo'llanildi. Men buni alohida aytayotganimning sababiki, hozir bir sinovli davrda tahlikali, shov-shuvga sabab bo'luvchi ma'lumotlarni tarqatish shart emas. Mana shunga ko'ra bu fuqaroyimizga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 205-chi moddasiga ko'ra jazo tayinlandi hamda 10 sutka ma'muriy qamoq jazosi belgilanib, unga tegishli bo'lgan bir dona Samsung Galaxy S8 uyali telefon apparati musodara qilindi. Rahmat, albatta, yuqorida siz ham aytib o'tdingiz, bevosita mamlakatimizda o'sha koronavirus infeksiyasi tarqalishini va shu bilan bir qatorda fuqarolarni bundan muhofaza etish maqsadida amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar natijasida o'sha O'zbekiston Respublikasi jinoyat protsessual ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodekslarga tegishli o'zgartish va qo'shimchalar kiritildi. Shunday bo'lsa-da, ayrim yurtdoshlarimiz tomonidan yuqorida siz aytib o'tganingiz kabi qayd etilgan holatlar, demak, sodir etilyapti. Bu ham yurtdoshlarimizdan tashabbuskorlik bilan, faollik bilan o'sha davlat va jamoat tashkilotlariga mazkur infeksiya tarqalishini oldini olishga birgalikda kurashishga, demak, chorlashish kerak albatta. Albatta, bu holat barcha birgalikda harakat qilish kerak. Yana bir savol bilan murojaat etmoqchiman. Iroda opa, bevosita bugungi kunda ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan ham joylarda o'sha sektor hududlarida ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan kam ta'minlangan oilalarga oziq-ovqat mahsulotlari shu bilan bir qatorda kundalik ehtiyoj uchun kerak bo'ladigan mahsulotlar ham yetkazib berilyapti. Ayni jarayonlar sektor tizimida qanday amalga oshirilyapti? Hozirgi kunda mana 3-chi sektor hududida barcha tumanda, shuncha viloyatimiz miqyosida kam ta'minlangan oilalarga o'sha belgilangan tartibda oziq-ovqat mahsulotlari yetkazib berilmoqda. Ya'ni bu nima deydi? Xayriya tariqasida amalga oshirilyapti va belgilangan tartibda oziq-ovqat mahsulotlari bilan birgalikda tibbiy gigiyena mahsulotlari ham yetkazib berilmoqda. Bunga ichki ishlarim
organlarda o'sha faoliyat etayotgan barcha xodimlarimiz faol ishtirok etmoqda. Albatta, bugungi dasturimizga ishtirokingiz uchun tashakkur bildiramiz. Albatta, bevosita ichki ishlar organlari tizimida bugun faoliyat olib borayotgan akalarimiz, opa-singillarimiz mardonavor harakatlari tufayli bugun o'sha karantin qoidalari demakki, mamlakatimizda tegishli tartibda amalga oshirilyapti. Albatta, rahmat, bugun studiyamizga tashrif buyurganingiz uchun tashakkur bildiramiz.